Assalomu alaykum aka ukalar. Kabutar ishqibozlari bugun Andijon soy bozoridamiz. Qizil to'sh. Vo, qizil to'sh sizdamidi aka? Nech pul bu aka? Narxi? Buni oldik. Ha, oldinglarmi? Barakasini bersin. Olinibdi mana. Gap yo'q, kaptar ekan, chiroyli kaptar ekan. Chiroyli kaptar ekan. Ancha keksa ekan lekin. Eski urug'lardan ekan. Aka barakasini bersin. Ikkala qisqa-qisqa video olyapmiz TikTokka. Uncha поддержка qilmayapti, качество buzilib ketgani sababli eng yaxshilarini, bozorga chiqqan chiroyli, yaxshi kaptarlarni olib tashlashga harakat qilamiz bugungi обзор imiz. Vo, hakka kimda? Nech pul ekan hakka? 800 ming. Telefon nomeringiz nechi? 253 01 05. Ay, gap yo'q ekan mashinalar, chiroylilar ekan. Figura ekan katta. Bozoringizni bersin aka. Bu kimdan ekan aka? Modam aka? Nech pul ekan aka? 3 million. 3 million ekan aka. Aka telefon nomeringiz nechi? Ben berib nomerini. Telefon nomeri nechi aka? Nomeringiz nechi? Nomeri yo'q ekan, nomeri yo'q ekan akamizni, lekin moda gapi yo'q moda ekan uni. Bugun rosa chiroyli kaptarlar chiqibdi aka ukalar. Gap yo'q. Bozoringizni bersin. Aka sochlar kimdan edi? Bizdan. Sizdanmi aka? Jup aka. Bular bo'lish 1 millionga beramiz. 1 million jupi. Bularchi aka? Bu nar, narigi moda aka. Aha. Ikkosini ham 100 dollar aka. 100 dollar. Bunlar. Mono narimi monosi? Moda orqada. Orqadagi modami? Ha, bu nar. Shu moda ham chiroyli moda ekan. Aka, nomeringiz nechi? 93lik. 93lik. 258 258 88 88 78. Ikkalasini 100 dollarga beramiz narimi. 100 dollarga. Bozoringizni bersin aka. Qora sochga qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar aka ukalar. Bu nar nechi pul aka mana nari? 150 dollar. Modasi qaysi bularni? Modami? Mo yana 200 dollar. 200 dollar ekan. Nomeringiz nechi aka? 99. Aha. 085 085 51 09. Bozoringizni bersin aka. Qancha ishlatgan? 300 ming ber oling. Bular sizdanmi? Bu moda nechi pul? Moda 1 million. 1 million. O narigi modachi? 1 million. Hakkalarchi? Yupini 800 ming. Bu 800 ming so'm. Telefon nomeringiz nechi? 94lik. 94. 88 Aha. 40 57. 40 57. Bozoringizni bersin. Qizil toshlar ham chiqibdi bu yerda. Bular kimdan? Kimdan bular? Nech puldan narxlari? Narxlari nech pul bo'ladi? 2 million, 1,5 million o'ziga O'ziga qarab, ha? Ha, qizil toshlar shunaqa. Aha. Telefon nomeringiz nechi? Bu ikki kishini kaptarida. Ha, mana shu yerda sotilar ekan, bozorda ekan. Bozoringizni bersin aka. Bular kimdan aka? Egasi yo'q. Egasi yo'q. Bu yerni bir chekkadan olaveraylikchi. Hoji aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tuzukmisiz? Rahmat. Nech puldan ekan bular? Juvonalar nech pul juvona? Juvonalar 500 ming deyapmiz. O mallachi? Ha? Mallachi? Malla 1 million deyapmiz. Chimdilarchi? Qizillar 1,5 million. 1,5 million. Hoji aka, nomeringiz nechi? Ha? Telefon nomeringiz? Bu ham anaqa 500. Telefon nomeringiz nechi? Telefon nomerimiz yo'q, qo'yinglar. Ha, bu telefon yo'q ekan. Ha. Bozoringizni bersin. Xo'p, rahmat. Bu kimdan bu? Chiroyli. Egasi yo'q ekan bularni ham. Chiroyli kaptarlar ekan mana shu. Oldingizmi qori? Ha, egasi chaqiryapman-yu. Mana aka. Ular nech puldan bular? 1,5 milliondan donasi. 1,5 milliondan donasi. Telefon nomeringiz nechi? 90lik. 90lik. 543 Aha. 207. 07. 07 07. Bozoringizni bersin aka. Chiroyli kaptarlar ekan, barakasini bersin. Bu hakkalar nech bu? 600 ming, ha. Mana bu yerda. Telefon nomeringiz nechi? Yo'q, подписчикlarga. Obunachilarga. 90lik Ha. 269 18 08. 18 08. Bozoringizni bersin aka. Oqlar. Hakkalar chiqdi. Aka, sizdanmi hakkalar? Bular narxlar nechi pul ekan aka? Bu maymana nechi pul? 300 dollar deyapti. Mana shu gap yo'q, kaptar ekan mana shu maymana. Bu narmi odam bu? Nar, nar. 400 dollar, Nariga ham 300 dollar mayman. 300 dollar. Ha. Mana 100 dollar. 100 dollar. Mana 150 dollar. 150. Lekin mana вообще gap yo'q, kaptar ekan. Maymana Hozir to'lov boshlandi. aka ukalar, ha, chiroyli kaptar ekan. Figurasi ham joyida, pari ham, kalla tumshug'i ham chiroyli kaptar ekan. Aka, telefon nomeringiz nechi? 99 650 72 53. Bozoringizni bersin aka. Ha. Arobin aka, sizdanmi bular? Nech puldan narxlari? O'ziga qarab. Telefon nomeringiz nechi? 54 58. Mana mana nar nech pul mana shu nar? Ha. 400 dollar deyapman. 400 dollar. Bir yashar. Chiroyli. Modasasi. Ha, balota ko'z ekan ha, baxt. 3 million. 3 million. Bozoringizni bersin. Arobin aka. Bular kimda? Oqlar. Sudin aka, sizdanmi? Nech puldan ekan bu? 2 10 ming dollar. Chiqqan bo'lsa, banoni. Akasi bor. Juda katta nar bor. Ashuni qizi bo'lishi kerak. Telefon nomeringiz nechi Husuddin aka? 99 10 10 14. Bozoringizni bersin. O, nar chiroyli ekan mana nar. Kallasi chiroyli ekan. Bular kimdan aka? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bu nar nechi pul aka? 400 dollar. Gap yo'q, gaplar ekan ha mana shu. Eski modasimi? Bu nechi pul bu? 250 dollar. Bularchi? Hozir aka? 400 dollar. Mana nar вообще boshqa kaptar ekan mana shu kaptar. Qancha chiroyli ekan. Telefon nomeringiz nechi aka? Hozir aka, nomeringiz nechi? To'g'ri tanlasang beraveradi. 97lik. 083 Aha. 03 33. Bozoringizni bersin aka. Nazir aka, sizdanmi? Bular nechi puldan narxlari? Bular 500 dollar, 800 dollar, 300 dollar. Modami narmi? Hammasi nar. Nar, ha. Nomeringiz nechi? 99 Aha. 96 37 76. 37 76. Bozoringizni bersin, chiroyli kaptarlar ekan. Bozoringizni bersin aka. Figurasi chiroyli ekan. Mana kaptarda figura ekan kaptar. Figura kaptar. Nozim aka, sizdanmi? Bular nechi pul? 300 dollar deyapmiz. 300 dollar. Telefon nomeringiz nechi, Nozim aka? 93 782 04 03. 04 03. Bozoringizni bersin aka. Bu qizil to'shni narxi nechi pul ekan sizdan aka? 200 dollar. 200 dollar. Bularchi? Hakka oqlar. Oqnar 5 million so'm. 5 million so'm. Bu ham Chinni 200 dollar. 200 dollar. Aha, Oqmodalar ham 200 dollar. 200 dollar. Oqnar ham 200 dollar. Aha. O 500 ming so'm oladi. Evet, iyi. Telefon nomeringiz nechi? 93 428 0048 qiziqqanlar aloqaga chiqa oladi. Bularchi, bular sizdanmi? Egasi yo'q ekan. Egasi yo'q ekan. Bular kimdan ekan? Narxlar nechi pul bo'ladi? 1 milliondan kami bor. Nomeringiz nechi? 99lik. 98 01. Bozoringizni bersin. Mana shu oq moda ham chiroyli moda ekan. Bular kimdan ekan? Oqlar kimdan? Egasi yo'q ekan. Lekin ana shu odam moda ham chiroyli, chiroyli moda ekan shu moda ham. Bu sizinglar kimdan sizinglar? Sizingni ham egasi yo'q ekan. Sochlar. Qorazalar egasi yo'q, bular hammasi. Bozor chiroyli kaptarlar chiqdi bozorga bugun, ko'p chiqdi. Bu qizil toshlar kimdan? Kimdan ekan bular? Aka narxi nechi pul qizil toshlarni? Qizil toshlarni Ha. 1 milliondan deyapman. 1 milliondan. 1 million so'mdan. Bular jupmi? Yo'q, ikkovsi ham narx. Ha, ikkovi ham narx. Nomeringiz nechi aka? 95lik Ha? 646 Ha, 646 93 73. 93 70. Bozoringizni bersa aka. Bular nechi puldan narxlar aka? 1,5 million so'mdan. Telefon nomeringiz nechi? 90 50 59. Aka bozoringizni bersin. Chiroyli kaptarlar ekan. Bozorlar, hakkalar. Bular narxlar nechi pul? Ha, narxi nechi pul bular? Qorazalar, monolar. Sotildi bu. Nechi pulga sotildi? 800. Bozoringizni bersin, barakasini bersin aka. Bularning narxlari nechi puldan edi bular? 800 ming so'mdan. Bozoringizni bersin aka. Bular nechi puldan aka bari qoralar? Hozir 3 million kami bor. Moli oldim. Buni oldingiz. Nechi pulga oldingiz buni? 600 ming. 600 mingga. Bozor barakasini bersin aka. Telefon nomeringiz nechi? 97. 97 lik. 39 42 50. 42 50. Bozoringizni bersin aka. Bu hakkalarni kimdan? Egasi yo'q ekan. Egasi yo'q. Ana novvotlar ham bor ekan. Novvotlar kimdan bular? Nechi pul ekan bular? Juppi. 2800 ming so'm. Telefon nomeringiz nechi? Telefon nomeringiz 93lik. 93 lik, ha. 425 Ha. 79 79. 79 79. Bozoringizni bersin aka.